Toshkent shahrida ayrim yuk avtomobillarining tig'iz vaqtlarda harakatlanishi taqiqlanmoqda. Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan kuchaytirilgan reyd tadbirlari boshlandi deb xabar bermoqda hamkasbimiz. Xo'sh, ularga nisbatan qanday cheklovlar o'rnatildi? Kuni kecha ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yuk avtomobillar haydovchilariga belgilangan vaqtlarda harakatlanish cheklanishi haqida tushunchalar berilib, targ'ibot ishlari olib borildi. 2024-yil 21-fevraldagi muhtaram prezidentimizning 37 sonli farmoniga muvofiq haydovchilar yuk avtomobillarini chegaralangan vaqtlari bo'yicha mana haydovchilarimizga yetkizdik. Hamma barcha shu avtoturargohlarga borib, haydovchilarni ogohlantirish ishlari olib borildi. Ya'ni kunning 07:00 dan 10:00 gacha tirband vaqtida harakatlanma shahar hududida harakatlanmasligi bo'yicha va 17:00 dan 20:00 gacha tirband vaqtida harakatlanmasligi bo'yicha ogohlantirish ishlari olib borildi. Tadbir davomida yuk avtomobili haydovchilariga ma'lum vaqtlarda harakatlanishi cheklanayotgani haqidagi yo'riqnomalar ham tarqatildi. Yuk avtomobili haydovchilaridan iltimos qilib qolardik, shu belgilangan vaqtda, ya'ni 07:00 dan 10:00 gacha va 17:00 dan 20:00 gacha harakatlanmasliklarini so'rab qolardik. Yo'l patrul xizmat xodimlarining so'zlariga ko'ra, 2-3 kun mana shunday targ'ibot ishlari olib boriladi. Shundan so'ng esa qoidalarga amal qilmagan yuk avtomobili haydovchilariga qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirish boshlanadi. Bilasizlar, bu 10 tonna va undan yuqori bo'lgan avtomobillarni harakat cheklanadi. 17:00 dan 10:00 gacha va 17:00 dan 20:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida harakatlanmasliklarini so'rab qolamiz. Agar harakatlanadigan bo'lsangiz, hamma joyda yo'l belgilari jihozlanib bo'lindi. Yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan sizga chora ko'riladi. Qat'iy chora ko'riladi. Toshkent shahrida yuk avtomobillarini ertalab va kechki vaqtlarda harakatlanishini cheklashdan ko'zlangan asosiy maqsad tirbandliklar hamda ayanchli yo'l transport hodisalarini oldini olishdan iboratdir. Davudxon G'ulomjonov, Shoniyor Mautov, Muhammad Ali Mamajonov, Ovoza informatsion dastur uchun Toshkent.